bir muddat avval Toshkentda 3 kishining o'limiga sabab bo'lgan avtohalokat yuz bergani haqida deyarli barcha ommaviy axborot vositalarida xabar berilgan edi. Bu kabi ayanchli va vahimali ma'lumotlar esa qolganlarni hushyorlikni oshirish uchun sabab bo'lish kerak. Tushunganingizdek, mavzu aynan shu mavzuda, ya'ni avtohalokat. Manzilga 5 daqiqa ertaroq borishga intilishning badali 3 nafar insonning hayoti bilan to'langan mazkur kadrlardagi holatda vaziyatni yanada ayanchli qiladigan esa bu turdagi avtohalokatlar sonining kam emasligi. Poytaxtimiz Chilonzor tumanining Bunyodkor ko'chasi Novza masjid qarshisida sodir etilgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi ham muhokamasi bo'lib o'tdi. Ana shu yo'l transport hodisasi natijasida 3 nafar inson hayotdan ko'z yumgan, 2 nafar piyoda, 1 nafar haydovchi. Piyodalarning belgilanmagan joydan o'tish oqibatidan shu holat mudhish voqea afsus qodir bo'lgan edi. Avtohalokatlarni shunchaki raqamlar bilan ochiqlab o'tirishdan tabiiyki foyda yo'q. Aksincha ularni oldini olish chora-tadbirlarini ko'rish samaraliroq bo'ladi. Shuni hisobga olgan holda esa bugun Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida mas'ullar bilan hamkorlikda tushuntirish ishlari olib borildi. Joylarda hamda Toshkent shahar hududida og'ir oqibatli yo'l transport hodisasini oldini olish oyligi davom etmoqda. Oylik doirasida yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mahallalarda, maktablarda oliy ta'lim muassasalarida og'ir oqibatli holatlar muhokama etilmoqda. Bugungi uchrashuv jarayon poytaxt Chilonzor tumanida joylashgan Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti talabalari bilan bo'ldi. Uchrashuv davomida yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining rahbariyati ham ishtirok etdi. Talabalarga og'ir oqibatli holatlarning video lavhalari namoyish qilindi va hozirgi kunda bo'layotgan holatlar, jarayonlar, yangiliklar ham o'qib eshitildi. Jarayon faqat bir tarafning gapirishi-yu, ikkinchi tomonning tinglashi bilangina yakun topmadi. Bugun shu yoshlarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishdi. O'zlarini qiynayotgan muammolar haqida shu mutasaddi tashkilot vakillariga yetkazishdi. Yoshlarda ham albatta o'ziga yarasha savollar bor, ularni ham qiynayotgan muammolar. Balkim ayrim shunaqa joylar borki, u yer qandaydir o'zgartirishga kiritish kerak bo'lishi mumkin. Shu haqda hozir mutasaddilarga bu haqda o'zlarining fikrlarini yetkazishdi. Mutasaddilarimiz ham o'z navbatida shu bu muammolarni hal etishga va'da berishdi. Xulosa o'rnida javobini o'zingizga berishingiz kerak bo'lgan savol bermoqchimiz. Qoidalarni xavfsizligingiz uchun buzishni istamaysizmi yoki jarimalar sabablimi? Bugun Shahzod Abdullayev, Sardorbek Yo'ldoshev, Toshkent.